Gentra olaman deganlarga Farg'ona moshina bozoriga 2020-yil Gentra люкс, konditsioner, lyuklari, avtomat, salon holatlari hamma yo'q, родной. Monitor qo'yib qo'yishgan ekan akamiz. Пробег imiz qancha edi? 100 ming, a? 107 ming пробег da. Metan gaz, metan, a? Metan gazlari bilan holatlari. Akamiz sotaman, o'zimniki, dehqonchilik deyaptilar. Balonlari yaxshi holatda. 80% desa bo'laveradi. Aka, 11,5 mingdan o'tib beramiz deyishyapti. 100-200 sunnatiga o'tib beraman deyapti akamiz. Nomer telefon, aka? 94lik. 94lik. 796 00 80. Shu shaharda, Farg'ona shaharni mashinasi ekan, akalar. Gentraga qiziqadiganlarga toza, краска si top toza ekan. Telefon qilinglar. Полный mashina. Mana, eshitdilaring, a?